Hurmatli mijozlar, bizga Tracker 2 oldi balkalarimiz keldi. Bularning narxini tanishtirib o'taman. Buni $170 dan qilib beramiz. Hozirgi narxda bozorda sotilayotgan narxi bu $250. $270 sotilayotgan paytda buni $170 dan qilib beramiz. Bundan tashqari bizga Onyx chuluklarimiz keldi. Buni narxini bozorda $240-250 sotilayotgan paytda biz buni $170 dan qilib beramiz. Bular esa starterlar bo'ladi. Bular Monza, Tracker 2, Onyx, Captiva, Orlando, Malibu 2 larga ham bor. Bularning narxi ko'chada $200-250 bo'layotgan, bularning narxini $100 dan $150 gacha qilib beraveramiz. Dinamlarimiz Captiva, Malibu, Orlando, Cruze, Onyx, Tracker 2, Monzalarga, Malibu 2 larda bilasizlar, har xil bo'ladi. Malibu 1, Malibu 2, Malibu 2 ham har xil chiqqan. O XL ham bor, Malibu 2, 2.4 atmosferalarniki ham bor, turbinalarniki ham bor. Qaysi biri kerak bo'lsa, uni narxlarini arzon qilib beraveramiz. XL ham bor. Bu narsa sal muammo bo'lib turgani uchun olib kelib qo'yganmiz. Kimga shunaqa dinam starterlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.